Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. 12. ders i'robul fi'lil mu'talli. Oxiri kasal bo'lgan fe'lning, ya'ni oxirida kasal harf ishtirok etgan fe'lning i'robi, oxiridagi harakati demoqchilar. Bu darsni ko'rishdan oldin meni tavsiyam muzori fe'lida 3 holat degan video darslik qilganman. Ana shuni yaxshilab sinchiklab ko'rib, puxta qilib o'zimizga yaxshilab qamrab olgandan keyin bu darsni ko'rsak, inshaalloh juda oson tushunarli bo'ladi. Chunki bu yerda sarf qoidasidan berganlar, inshaalloh tushuntirishga harakat qilamiz baqadir imkoniyat. Lekin o'sha tavsiyamiz muzori fe'lidagi 3 holat darsligini bir bor ko'rib qo'yasizlar. Xo'p, va iza kana axirul mudari'i alifan aw wawan aw ya'an summiya mu'tallal axiri. Va agar muzori fe'lining oxiridagi harfi alif bo'lsa yoki vav bo'lsa yoki yo bo'lsa, oxiri kasal bo'lgan deb nomlanadi. Sarf ilmida 3 kasal harf bor: alif, vav, yo. Sarf ilmini bilganlar bu darslikni inshaalloh yaxshi tushunishadi. Mana shu vav, alif, yo sarf ilmida kasal harf deyiladi. Nega kasal harf deyilsa, bular harakati tushib ketib qoladi yoki o'zi boshqa harfga o'zgarib ketib qoladi yoki harakatini boshqasiga beradi. Chunki kasal odamga ustiga bir yukni tashlasangiz, u o'zini tashlab yuboradi, ko'tara olmaydi. Xuddi shuningdek, bu kasal harflarni ham ustiga bir harakatni qo'ysangiz yoki bir og'irroq harakatni qo'ysangiz, bu boshqasiga berib yuborishga, tashlab yuborishga harakat qiladi. Bu soda qilib tushuntirish yo'li. Xo'p, bu juzima bi hasfi akhirihi niyabatan anis sukuni, va uning oxiridagi illat harfi deyaptilar. Sukundan o'rinbosar bo'lib hazf qilinib jazm qilinadi. Va nahvu lam yakhsha, qo'rqmadi degan. Bu o'zi aslida mana bu lam kirmasdan oldin yakh sha yu bo'lgan. Yaxshi bo'lgan. Sarf qoidasi shunday qoidalar borki, y harakatli deyiladi. Oldidagi harfning harakati a, fatha deyiladi. Bunday yni biz alifga alishtiramiz deyiladi. Mana bunday yo ko'rinishidagi alif keltiriladi. Mana bunday yaxshi bo'ladi. Ana endi bu yerda aytayaptilarki, lam kirgandan keyin mana shu lam muzori fe'lining oxiri sukun qiladi. Lam kirgandan keyin sukunni o'rinbosar qilib deyaptilar, oxiridagi kasal harfni olib tashlaymiz deyaptilar. Xo'p, pastda yana ham oydinlashadi inshaalloh. Valam yad'u, mana chaqirmadi, valam yarmi, otmadi. Ammo nasb, ammo nasb holati mana. Shuning uchun ana shu muzori fe'lining 3 holati video darsligini inshaalloh men tashlayman, shuni ko'rib olinglar. Ammo nasb fa yazharu alal wa'i wal ya'i. Ammo nasbda esa vav va yoda ko'rinadi. Va yuqaddaru alal alifi, alifga taqdir qilinadi. Va amma raf, ammo raf, raf holati fa yuqaddaru alal jami'i, barcha holatlarda, barchada taqdir qilinadi. Hop, mana bu yerda izoh tushuntirib beradilar. إذا كان آخر الفعل فعل المضارع ألفا نحو يخشى ويسعى ويلقى أو واوا نحو يدعو ويسمو ويلهو أو ياء نحو يرمي ويعصي ويمشي سمي الفعل معتل الآخر. أجر مضارع فعلين آخر ألف حرف بولسا نحو يخشى كبا. Mana bu yo ko'rinishidagi alif. Biz ko'pincha mana buni alif deb bilamiz, to'g'rimi? Yo'q, bu to'g'ri alif, lekin muallima sonida o'tganmiz-a, yo ko'rinishidagi alif mana bu. Chinali muzori fe'lining oxiri alif bo'lsa, mana yo ko'rinishidagi alif va yasha, mana yaxshi, qo'rqdi va yasha harakat qildi va yalqa va yo'liqdi, yoki vav bo'lsa, masalan yad'u chaqiradi. Mana bu yaxshi qo'rqadi, yasa harakat qiladi, yalqo yo'liqadi. Hozirgi zamonda, hozirgi kelasi zamon. Yoki vav bo'lsa yad'u chaqiradi mana. Va yasmu va yuqori bo'ladi, va yalhu va bi'tibor bo'ladi. Shunda nima qilamiz? Aw ya an, yoki yo bo'lsa nahvu yarmi
Yermi ve ya'si ve yemşi summiyel fi'lun mu'tallil ahiri. Ya ki ya bulsa, yani muzari fiilinin ahiredeki harfi ya ki ya bulsa, yani yermi ahiri ya, yani muzari fiilini ya, yermi atadı ve ya'si asi buladı ve yemşi yuradı, bunda fiilini ahiri illetlengen, ahiri kesellengen fiil deyip aytiladı deyettiler. Ve cezmul fi'lil mu'tallil ahiri, ahiri kesel bulgen fiilinin cezm halatı, cezm halatını, yani o video dersikti, bilip alamızı, la yakunu bis sukuni, sukun bilen bulmaydı. Ya'ni sog'lom harf bo'lsa, masalan, yaktubu. Yaktubu. Yozyapti degani. Ana endi lam kirgandan keyin, mana bu lam oldiga kirgandan keyin oxirini sog'lom harf bo'lsa sukun qiladi. Tushunali? Ana endi oxiri kasal harf bo'lsa sukun bo'lmaydi deyaptilar. Nima bo'lar ekan? Bal bi hazfi akhirhi niyabatan anis sukuni. Oxiridagi harfni hazf qilish bilan bo'ladi. Mana bu sukun, ya'ni sog'lom harfda sukun bo'lar edi-ku, mana shu sukundan o'rin bosar bo'ladi-ki, oxiridagi kasal harfni olib tashlaymiz deyaptilar. Ya'ni jazm holatda muzori fe'lining oxirida kasal harf kelsa, u kasal harfni tushirib yuboramiz deyaptilar. فحذف الاخر هو من العلامات الفرعيه يعني اذا اخرن حذف قلشلك هو فرعي علاماتlardan deyaptilar. Farai alomat asli alomatni yuqoridagi darslarda o'tdik. Nahvu lam yaxsha qo'rqmadi. Mana o'zi lam yaxshada oxirida mana bunday bo'lgan. Qoidalarga binoan keyin mana aytayaptilar-ku, oxiri illat harflarining jazmi sukun bilan bo'lmaydi, balki oxiridagi kasal harfni olib tashlaymiz deyaptilar. Mana olib tashlaymiz. Valam yasa'a mana lam yaxsha qo'rqmadi. Valam yasa'a harakat qilmadi. Valam yalqa yo'liqmadi. Valam yad'u chaqirmadi. Valam yasmu yuqori bo'lmadi. Valam yalhu bi'tibor bo'lmadi. Valam yarmi otmadi. Valam ya'si osi bo'lmadi. Valam yamshi yurmadi. Bu yerda ko'pincha aytaymanku, sarf ilmidan beryaptilar bu qoidani, shuning uchun nahv ilmidan, nahv ilmini o'rganishdan oldin albatta sarf ilmini o'rganish kerak. Aytishganku, sarf ilmlarning onasi, nahv esa uning otasi deyilgan. Xo'p, amma nasbuhu va raf'uhu fa bil alamatayn al asliyatayn, al dammati wal fathati. Amma nasb va raf, ya'ni muzori fe'lining nasb va raf'i asli alomat zamma va fatha bilan bo'ladi. Yuqoridagi darslardan o'tdik. Asli alomat bu zamma, fatha, kasra. Far'iy alomat nima edi? Muslimani yoki kitabani, kitabaynidagi alifa yoki illa anna al-fathata tuqaddaru ala al-alif li ta'azzuri tahrikiha. Ammo illa do'atla fatha, fathani harakatlantirish qiyin bo'lgani uchun alifga taqdir qilinadi. Mana lan tarodo ya bo'lgan aslida mana. Yoga mana fatha turibdi. Mana shu fathani harakatlantirish qiyin deyaptilar. Qiyin bo'lgani uchun biz mana shu lan tarodo yadagi ya'ni nima qilamiz? Alifga taqdir qilamiz. Bu ya'ni o'rniga alifni lan tarodo deb qo'yamiz bo'ldi. Chunki lan tarodo ya degandan ko'ra lan tarodo degan tilga yengil. Va tazharu ala al-wa'i wal ya'i. Ani endi vavni tepasida fatha kelsa yoki yoni tepasida fatha kelsa ko'rinadi. Lan nad'uwa mana. V'ni tepasida a turaveradi. Va dommatu tuqaddaru ala al-alif li ta'azzuri. Zamma esa qiyin bo'lgani uchun, imkonsiz bo'lgani uchun alifga taqdir qilinadi. Mana la yaxsha, u aslida yaxsha yu bo'lgan. Mana bunday bo'lgan. Mana shu yu, ya'ni yega zamma og'ir, qiyin, yaxsha yu deyish. Yaxsha yu degandan ko'rasi biz nima deymiz? Yaxsha deb ko'ramiz bo'ldi. Alifni taqdir qilib qo'yamiz. Va alal va'i wal ya'i lis-saqli va vav va yoga taqdir qilinadi deyaptilar. Og'ir bo'lgani uchun. Yuqorida aytdik, bu kasal harflar, nega kasal harf deyiladi deyilsa, bular o'zi kasal bo'lgandan keyin ustiga harakatni qo'yganimizdan keyin juda ham og'irlashib ketadi. Nad'u degandan ko'rasa nad'u deganimiz yaxshi.
mana zamma taqdir qilinadi. O'zi nad'u bo'lgan, to'g'rimi? Yana endi vavga zamma og'ir deyiladi-da, vavni zammasini tashlab yuboramiz-da, taqdir qilamiz nimaga? Vavga yoki yoga og'ir bo'lgani uchun. Tushunali? Yarmi mana yoga og'ir bo'lganchi, mana yarmi yu bo'lgan. Yoga zamma og'ir deymiz. Tashlab yuboramiz zammasini-da, nima qilamiz? Alal ya'i mana yoga taqdir qilamiz deyaptilar. Xo'p. Xo'p, ana endi savol bo'lishi mumkin. Nega mana bu yaxshi yu edi? Mana yaxshi yu, yoga zamma og'ir bo'lmayapti. Bu yerda boshqa qoida bo'ladi. Mana bu yerda nega yo turibdi-da, bu yerda yo alifga qalb bo'lyapti deyiladi. Chunki bu yerda yodan oldindagi harfning harakati a. Shuning uchun alifga qalb qilinyapti. Bu yerda esa yodan oldingi harakat a emas, i. Shuning uchun buning zammasini tashlab yuboramiz. Buni esa zamma bilan yosini shunda alifga alishtirib qo'yamiz, bo'ldi. Bugungi darsimiz shundan iborat. Vallohu a'lamu bis-savob.